Yashnobod tumanining Fayzli mahallasidan 2,5 sotuqlik zo'r hovlimiz chiqyapti. Mahallani ko'ringlar. Juda ham fayzli mahalla, zakryetiy shlagbaumda qo'yilgan. Hozir ikkita hovli buni sotildi. Hozir shunisini ko'rsataman sizlarga. Planirovka juda ham zo'r, noodatiy. Kirishimiz bilan garaj, bitta mashina qo'yish uchun. Orqa hovliga o'tadigan joyimiz. Orqada ham kichkina zo'r hovlisi bor. Mana ko'ringlar. Zelenin zona, yozgi oshxona, orqasida hojatxonasi ham bor. Orqa tomondan ko'rinishi hop, mana eshik, oshxonadan kirib chiqadigan eshigimiz. Hop, bizda bo'lsa ko'chadan shunday kirganda asosiy eshigimizdan kiramiz. Polностью termoramni qo'yilgan, kirganimizda chiroyli hol bo'ladi. Juda ham prostorniy qilingan. Hop, to'g'ri zaldan boshlayman. Hatto narsasini qo'yib ketishgan ekan, shunga g'ish qo'yib qo'yishgan. Kattagina zal, razmerlari juda ham zo'r. Zonamiz. Ikkita televizor qo'yish uchun joy qo'yilgan. Bu yerda mexga qo'yilsa, bu yerda katta stol qo'yiladi. Ikkita oila uchun ham juda ham zo'r. Kompaktni qilib, zo'r qilib qurilgan aytganimdek. Eshikdan kirdik. Bu yerda umumiy yuvinish xonasi. Vanna qilingan. Tak. Eshikdan kirganda to'g'rida bo'lsa oshxona. Oshxonamiz ham razmerlari katta, bemalol ovqatlanib o'tirsa bo'ladi jetda. Qo'lga kirib chiqadigan alohida eshigimiz ham bor. Tak. Eshikdan kirganda bo'lsa, o'ng qo'limizda kichkina spalnya tashakkul qilingan. Endi ikkinchi qavat ko'tarilamiz. Ikkinchi qavat ko'tarilganimizda ham kattagina hol kutadi bizani. Qaraydi. Polностью tushuntirib ko'rsaman ikkita oila deganimga. Hop. O'ng qo'lda birinchi umumiy yuvinish xonasi, dushovoy kabina qilingan. Tak, yonida kattalar yotoqxonasi. Bu birinchi katta oila uchun. Marhamat. Razmerlari katta, aboylari ham zo'r tanlangan ekan. Sanashimizni ko'rsatdimmi? Tak. Endi qaraydi. Yonginasida bitta detskiy spalnyasi bo'ladi. Har bitta oila uchun bitta detskiy spalnya qilingan. Marhamat. Endi bu yerda xuddi shunaqa. Bu yerda master spalnya kirganimizda to'g'rida sanuzul bo'ladi. Yonginasida bo'lsa spalnyamiz. Yonginasida bo'lsa detskiy spalnyamiz joylashgan. Yorqin rangda tanlangan. Podvolimizda bitta katta hol, bitta alohida холодный komnata va kotelnisi joylashgan. Joylashgan joyi Yashnobod tumani So'riqlet, go'zal mahalla. Mahallasi juda ham zo'r. Tak, narxi opisaniyada bo'ladi. Qiziqqanda telefon qilinglar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.